Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Mana gazobloklarimiz tayyor holatda. Mana zakaz qilsalaring, xudo xolasa yetkazib beramiz. Mana har qancha bo'lsa bor. Har qancha. Mabodo yangi biznes boshlayman deganlarga bir komplekt qoliplarimiz ham bor. Mana quyish jarayoni, qoliplar hozir tiklanyapti. Bizda 2 yer, 3 yerda bor. Qiziqqanlar bo'lsa, bitta bir komplektini sotaveramiz. Bir komplektini. Mana xohlanglar, gazoblok kerak bo'lsa, доставка qilib beramiz. Yangi biznes boshlayman deganlarga bir komplekt qoliplar ham bor. Bir komplektni sotaveramiz. Rahmat e'tiborlaring uchun.